Barcha barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz O'zbekcha YouTube kanaldasiz. Bugungi mavzuimiz armon haqida she'r bo'ladi. Maktub bitmoqdaman, qalbdan so'z so'rab. Tuyg'ular o'g'irlab ko'ngil mulkidan, eng shirin hislarga xayolim o'rab, qo'yvorgim kelmaydi ishqning ilkidan. SMS bitaman ko'zlarim bilan maktab muhabbatga moyilligimni Ba'zida havoyi so'zlarim bilan sezdirib qo'yaman shoirligimni. Shahdim oshib borar yozganim sayin. Undovlar qo'yaman o'tli zarb bilan yozaman hayajon ichra atayin sevaman so'zini katta harf bilan. Takrorlab qo'yaman har bir so'zimni birorta harf tushib qoladiganday o'kib izhor to'la SMSimni go'yoki sen sevib qoladiganday. Maktubim so'ngida bitib hammasin joylayman chiroyli tushgan suratim xabarni jo'natish degan tugmasin bosishga yetmaydi faqat juratim maktub bitmoqdaman qalbdan so'z so'rab tuyg'ular o'g'irlab ko'ngil mulkidan eng shirin hislarga xayolim o'rab qo'yvorgim kelmaydi ishqning ilkidan